Kelingda baqa. Lamborghini Urusga chiqib qolganda bo'lyapti. Xuddi o'zi. Lekin Dongfeng Aeolus Shine degan mashina akalar juda ham ideal mashina ekan. Salon holatlarini ko'rdingiz, juda ham chiroyli. Mashina 2023-yil 41 ming yurgan, kraskalari top-toza, benzin hamda propan gazli o'rnatib qo'yilgan. Bunaqa mashina inomarkani akalar hozirgi kunda o'sha Gentra narxiga bosib oladigan narxga tushirib qo'ydik. Egalari aytdilar 16 ming, 16,5 ming deb turib oldilar. Yo'q aka, u narxga sota olmaymiz. Bizni kuzatuvchilar olib ketishadi birpasda deb 15,800 ga qoldirdik. Egalar nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Shunaqa arzon narxdagi inomarkalarni o'tkazib olmaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalida tez sotilib ketyapti. Lekin boshida aytganimdek mashinaning salon holati juda ham ideal, xuddi sportivniy tikilgan. Mashinada hamma qulayliklar bor. Abagrev, sport rejim, eko rejim, multirol. Tomiga qaradigan bo'lsangiz, chiroylikna luklarni o'rnatib qo'yilgan. Akalar hozir trendga chiqayotgan iPhone 17 ning rangidan biriktirib qo'yilgan. Salonda ham shunaqa takoy elementlardan foydalanilgan. Juda ham ajoyib apparat ekan. Men shaxsan o'zimga yoqdi. Agar shunaqa pulim bo'lganda bemalol bosib olgan bo'lardim. Mashinani bagaj juda ham keng akalar. Bemalol 4 qop, 5 qop, menimcha 6 qopgacha yuklab turib, bemalol xohlagan joyingizga olib ketsangiz bo'laveradi.